Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun, xayrli tun, kim qachon ko'rsa. Hammanglarni kuzatayotganingiz uchun, so'rayotganingiz uchun, kutayotganingiz uchun kattakon rahmat. Men sizlarni hammanglarni yaxshi ko'raman, men juda ham xursand bo'ldim. Ovozli video qo'ying deb juda ham ko'p yozdinglar, YouTube'da ham, Instagram'da ham juda ham ko'p yozdinglar. Hammangizga kattakon rahmat, hurmatlilar, ko'rganingiz, kuzatayotganingiz uchun. Mana bugungi videorolikimiz ham tayyor bo'ldi. Qo'limdan kelgancha sizlarga yana yengilliklarni ko'rsatib, tushuntirib o'tgan bo'ldim. Yuzlarni qo'lim bilan paypaslab, yuzlarni quruq, yog'li joylarini qo'lim bilan his qilib, yuz bazalari bilan yuzlarimni to'yintirib, tonalka qotiradigan bazalari bilan yaxshilab ishlab, tonalkamni surib oldim. Qizlar, hech qachon birinchi bo'lib tonalkaga urg'u bermanglar. Tonalka hech qanaqa muammolarni hal qilmaydi. Agar yuzni birinchi bo'lib yuz bazalari bilan to'yintirib, namliklarini to'g'rilagan holatda keyin tonalka bilan boshlasanglar, ana unda tonalka juda ham chiroyli holatda yotadi. U qanaqa tonalka bo'lishidan qat'iy nazar, agar yaxshi tonalka bo'lsa, u kun davomida chiroyli holatda saqlanib turadi. Bu ham katta ahamiyatga ega. Faqat tonalka surishi o'zini qonun qoidalari bor, o'shalarga ahamiyat berib, to'g'ri sursanglar, tonalka kun davomida yaxshi saqlanadi va tonalka yuzingizga hech qanaqa ziyon qilmaydi. Endi mana korreksiyaga o'tdik. Quloqni tepa qismidan burun holatiga, ko'zni tugagan qismiga qaratib to'xtatamiz va pomadadan foydalangan holatda ozginagina chizib olib, rastushovka qilishni boshladim. Otadigan pomadalardan foydalansanglar bo'ladi, faqat Maybelline bo'lmasa bo'ldi. Ferrarochimi, Forevermi yoki yana boshqa pomadalardan ham foydalansanglar bo'ladi. Mana endi svetli konsilerimizni suramiz. Qizlar svetli konsilerni surayotganda lavni oxirgi holatga quloq tarafga tortib olmasligingizni maslahat beraman. Shu oldi holatini o'ziga surib, shuni rastushovka qilsanglar o'zi chiroyli chiqadi. Mana ko'zni tek holatiga, peshanalarga, peshanani ham oxirgacha surmanglar. Svetli konsilerni shu holatda to'xtatsanglar ham bo'ladi. Endi nam bo'lgan gubkamizni yotqizib chiqamiz. Agar oq zonalari krasniy zonalarga o'tib ketsa, yana kesimizda qaytarsak bemalol bo'ladi. Mana rastushovka holatida qaytarsak chiroyli chiqadi. Shu holatda o'zini ham yaxshilab to'liq chunib olib, chiroyli holatda chiqarishni o'rgansanglar ham makiyajingiz juda akkuratni, toza, chiroyli bo'lib ko'rinadi. Mana rasipchitli pudramizni ham qo'yib olamiz. Rasipchitli pudrani mutlaqo yog'i yo'q, faqat barq beradi. U holatgacha o'zi yuz tonlaringiz allaqachon qot bo'lgan bo'ladi, chunki tonalka qotiradigan bazalarni allaqachon ishlatib bo'lganmiz. Endi ko'zlarni qorachig'ini o'zingizga qaratgan holatda ko'zlarni ochirib qo'yib, ikkita ko'zni bir xil holatda chizib olamiz. Ko'zni dum holatini chizayotganimizda oxirgi holatini qoshga yo'naltiramiz. Pastga tushib ketmasdan qoshga yo'naltirib olamiz. Mana ko'zimizni ochib qo'yilgan holatda chizib olamiz. Qizlar jonlar, agar sizlar qiynalsanglar ko'zni ochirib qo'yib chizishga, ko'zni ochuv holatida o'sha joylaringizga mo'ljal qilgan joylaringizga nuqtachalar qo'yib chiqinglar va ko'zni yumdirib chiqib, o'sha holatda xuddi andaza olgandek chizib olinglar. Ana o'shandan keyin chiroyli rastushovni bir xil qiyofada ko'z shakli chiqadi. Mana karandashning texnikalarini o'zini kesdida rastushovka qilishni boshladim. Aynan ingichka kesdida tenga botiraman va uni rastushovka qilishni boshladim. Faqatgina ingichka kesdi tenga botiraman. Mana ikkinchi holatdagi kesdimni tenga botirmayman. U menga yordamchi kesdi vazifasini beradi. Faqatgina ingichka kesdi tenga botirib, keyin ko'zga urvoman e'tibor beringlar. O'shanda tellarimiz hamma yoqqa yoyilib, chochilib ketmaydi, akkuratni ko'rinadi. Mana ikkinchi yordamchi kesdilar, rastushovka chiqaman, uni tenga botirmasdan turib. Shu holatda davom etamiz. Ikkinchi ko'zni ham xuddi shu holatda davom etamiz. Ingichka kesdi tenga botiraman, yordamchi kes bilan uni rastushovka qilib chiqaman.
ozginagina ko'targan holatda. Bunaqa obrazga sizlar xohlagan tenlaringizni tanlashingiz mumkin. Misol uchun xohlasangiz rozoviy, xohlasangiz qora obraz qilsangiz bo'ladi, xohlasangiz korichnevi, xohlasangiz bordovi. Ko'zi klientlarning ko'zi nimani ko'taradi? Nima ko'proq yarashadi? Uni o'zingiz bemalol xohishingizga, klientlarning xohishiga qarab tanlashingiz mumkin. Mana rastushovka qildik, endi kley surtib olaman. Aynan qalam chizilgan izim bo'ylab. Kleyimiz oq, prozrachni, ko'rinmaydigan kley. Bu kley odatda o'zi mana shunaqa blesklarga, toshlarga ishlatiladi. Ko'rinmaydi, faqat blesklarni ushlab turadi toshlar bilan. Tosh qilmaymiz, faqat blesk o'zini qilamiz, glitter qilamiz. Bleskka yiriroq bo'ladi glitter, bilasizlar? Bleskka yiriroq. Ikkala ingichkagina kista blesklarimizni yopishtirib chiqaman. Mana bo'ldi. Endi te holatini kista sal-sal nima qitishar, tozalab, ozginagina bleskcha qo'ydim va kist bilan yaxshilab yuzlardagi pudrani olib tashlayman. Yuzdagi pudrani olib tashlash uchun tanlaydigan kistinglar qizli jonlar juda ham yumshoq bo'lsin, naturalniy bo'lsin, bo'lmasa yuzi qotgan holatini qirib tashlaydi. Naturalniy bo'lmasdan iskustvinni bo'lsa, yuzni qirib tashlashi mumkin, sifatsizlantiradi, yuz tini holatini o'ldirib qo'yadi. Mana yuzimiz quridi, qotdi. Highlighterni surib oldik, endi ingichka qilib podvodka suramiz. Podvodkani sizlar xohlagan holatda surishingiz mumkin, o'zingizlarning tanlovingiz. Xohlasangiz shu holatda to'xtatishingiz mumkin. Xohlasangiz uchliroq, uzunroq holatda chizishingiz mumkin. Ko'zni qiyofasiga albatta ahamiyat beringlar. Ko'z qanaqa qay darajada bo'yashni ko'tara oladi? O'sha holatda ko'tara olmaydigan ko'zlarga maslahat bermayman, chunki juda ham vulgarni, xunuk bo'lib ko'rinib qolishi mumkin. Men odatda o'zi bunaqa obrazlarni klientlarga qilmayman. Faqat shogirdlar so'rasa, qilib ko'rsatib beraman. Shogirdlarning mavsumi bo'lganiga hozir nimaiki so'rashayotgan bo'lsa, hamma obrazligini qilib ko'rsatib beraman. Bundan o'zim ham juda ham mazza qilaman, to'g'risini aytsam, chunki o'zim ham har xil obraz qilib ko'rgim keladi, lekin buni klientda qila olmayman. Chunki toshkentlik klientlar menga juda ham nerjni bo'lsin, menga juda ham nerjni bo'lsin deb hammaligi bir xilda nerjni bo'lsin deb kelishadi. O'shaning uchun nerjni obrazlarni ko'p talab qilishganiga, men nerjni obrazlarni qilaman. Mayli, boriga behisob shukr, lekin bizani baribir makiyaj qilishni yaxshi ko'rgan odam har xil obrazda qilib ko'rgisi keladi. Har xil ishlarni qilib ko'rgisi keladi. Kimdirlarga lekin bu ham yoqadi. Bu ham yarashgan ko'zga. Bunaqa obrazlar ham hammaga qilinglar demayman, lekin noodatiyroq, lekin bu ham chiroyli obraz hisoblanadi. Mana tushlarni qo'yib oldik. Men har doim kiprik qo'yishdan oldin tush qo'yib olaman. O'shanda kipriklar ko'tariladi va bir-biriga yopishib ketmaydi. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, ko'zi tugagan holatidan kiprik qo'yishni boshladim. O'zi odatda ko'zi tugagan holatida hech qanaqa kiprik bo'lmaydi. Bo'ladi, juda ham slabiy holatda bo'ladi. Juda kamdan-kam odamda oxirgi holatida ko'zdagi kipriklar kam bo'ladi. Men o'shadan uzunroq kiprik qo'yishni boshlayman. O'shanda ko'z uzun holatda, chiroyli holatda ko'rinadi. Va albatta oldi qismiga sal keltiraman. 10-11 razmerdagi kipriklarni qo'yamiz. Ko'pincha men 12 razmerdagi kiprikni qo'yaman professionalni kipriklarda. Mana endi qoshlarning changini kist yordamida tozalab olaman. Albatta qoshni bo'yashdan oldin kist yordamida tozalaylar. Shu texnikada ishlaydigan qizlar maslahatim, chunki bo'lmasam sifatsizroq bo'lib ko'rinadi. Qosh o'zining obrazida chiroyli, tabiiy bo'lib ko'rinmaydi. Men faqatgina tendan foydalandim va qoshlarni oldi holatiga umuman ten ishlatmadim, faqat tarab chiqdim. O'zi juda ham chiroyli ekan qoshlari, ko'rasizlar, faqat oxirgi holatini o'zimnikini forma berib, ten bilan chiroyli qilib bo'yadim. Ko'p bo'yamadim, chunki qoshlari o'zi juda ham chiroyli, tabiiy ekan. Lavlarini o'zini holatidan ozginagina chiqargim keldi, lekin chiqara olmadim. To'rsini esa o'zi pishni ekan. Va o'zlariga mos rangni tanlab, lavlarini chiroyli holatda bo'yab chiqdim. Albatta,
tanlagan kontrimdan sal svetliroq kontr bilan ham rastushovka chiqaman har doimgidek qizlajonlar va xohlagan yuzlariga mos tushgan ranglarni tanlashingiz mumkin. Men ham yuzlariga mos holatda chiroyli rangni tanlab turdim. Agar lablari qalinroq bo'lsa, qizli pishniroq bo'lsa, sal svetliroq ton tanlayveringlar. Agar ingichkaroq bo'lsa, sal o'rta hisobda tomniroq. Средний темный rangda tanlasangiz bo'ladi. Mana chiroylilarim, dunyoning eng go'zal ayollari. Sizlar uchun bugun ko'rsatgan darsim sizlarga qanchadir foydasi tekkan bo'lsa, men bundan juda ham xursandman. Har doim o'rgatganlarim sizlarga yaxshilikka xizmat qilsin va yana yaxshi kunda ko'rishguncha inshaalloh sog' omon bo'linglar. بنص الليل كتبت لك رسالة أراها الليل شو تأثر بحالي طفى النجمات من زعله علي سبع أيام عتم لي الليالي